Bu kitap İsa Masih'nin vahiysidir. Xudo tez orada yuz berishi muqarrar bo'lgan hodisotni o'z qullariga ko'rsatishi uchun Iso Masihga ushbu vahiyni berdi. U esa farishtasini yuborib, quli Yuhannoga buni bildirdi. Yuhanno Xudoning kalomi va Iso Masihning shahodati, ya'ni ko'rgan narsalarining hammasi haqida guvohlik berdi. Bu bashoratni o'qiyotgan va tinglayotganlar hamda bu yozilganlarga amal qiluvchilar baxtiyordir. Chunki vaqt yaqin. Men Yuhanno Asiya viloyatidagi 7 masih jamoatiga yozyapman. Hozir bor, azaldan bor bo'lgan, kelajakda bor bo'lg'usi Xudodan, uning taxti oldida turgan 7 ruhdan, shuningdek o'liklar ichidan birinchi bo'lib tirilgan, yer yuzi podshohlarining shahanshohi bo'lgan ishonchli shohid Iso Masihdan sizlarga inoyat va tinchlik bo'lsin. Iso Masih bizni ko'p sevdi. U o'z qonini to'kib bizni gunohlarimizdan forig' qildi. U bizni shohlar qildi. Otasi Xudo uchun ruhoniylar ham qildi. Abadiy shon sharaf, mangu saltanat unga xosdir. Amin. Mana u bulutlar bilan kelyapti. Har bir ko'z uni ko'radi. Uning badanini teshganlar ham ko'radi. Dunyoning jamiki qabilalari u tufayli fig'on chekadi. Ha, shunday bo'lgay. Amin. Men ibtido va intihodirman, deydi Xudoy Taolo. Hozir bor, azaldan bor bo'lgan, kelajakda bor bo'lg'usi Sarvar koinot. Men Iso Masihning qayg'u hasrati, saltanati va sabr qanoatiga sizlar bilan sherik bo'lgan birodaringiz Yuhannoman. Xudoning kalomi tufayli va Iso Masih uchun shohidlik berganim sababli Patmos oroliga surgun qilingan edim. Rabbimiz Isoning tirilishi qutlanadigan kunda men ilohiy ruhning ta'sirida qoldim. Birdaniga orqamdan karnay ovoziga o'xshash kuchli bir nido eshitdim. Men ibtido va intiho, avvali va oxiridirman. Ko'rganlaringni kitobga yozib bor va Asiyadagi 7 jamoatga: Efes, Izmir, Pergam, Tiatira, Sardis, Filadelfiya va Laodikiya shaharlaridagi jamoatlarga yubor. Men bilan gaplashayotgan kimsani ko'rish uchun o'girildim. Shunda 7 oltin shamdonni ko'rdim. Shamdonlar o'rtasida bo'yi baravar uzun rido kiygan va ko'ksiga oltin kamar bog'lagan inson o'g'liga o'xshash bir kimsa ko'rindi. Uning boshi, sochlari bamisli oq yung, qordek oppoq. Ko'zlari esa otash alangasidek chaqnardi. Uning oyoqlari ko'rada qizdirilgan yaltiroq misga o'xshardi. Ovozi ko'p suvlarning shov-shuvini eslatardi. O'ng qo'lida 7 yulduzni tutib turar, og'zidan o'tkir dudama qilich chiqazib turar edi. Uning yuzi kunning qizig'ida balqiydigan quyoshday balqib turardi. Uni ko'rishim bilanoq uning oyoqlari ostiga jonsiz kabi yiqildim.
u esa o'ng qo'lini ustimga qo'yib shunday dedi: qo'rqma, men avvaliyu oxiridirman. O'lgan edim va mana abadul abad tirikman. Amin. O'lim va tamuh ochqichlari mendadir. Shunday qilib, nimalar ko'rding, nimalar bo'lyapti, bundan so'ng nimalar yuz beradi, hammasini yozib bor. O'ng qo'limda sen ko'rgan 7 yulduz va 7 oltin shamdon siriga kelsak, 7 yulduz 7 jamoatning farishtalari, 7 shamdon esa 7 jamoatdir. Efesdagi jamoatning farishtasiga yoz. 7 yulduzni o'ng qo'lida tutquvchi, 7 ta oltin shamdon orasida yuruvchi shunday deydi: sening ishlaring, mehnating, sabr toqatingni bilaman. Buzuq odamlarni ko'tara olmasligingni ham bilaman. Havoriy bo'lmagan holda o'zlarini havoriy deb aytganlarni sinading va yolg'onini fosh qilding. Izmirdagi jamoatning farishtasiga yoz: sening ishlaring, qayg'ularing, kambag'alligingni bilaman. Ammo holbuki sen boysan. O'zlarini yahudiy deganlarning haqoratlarini ham bilaman. Ular yahudiy emas, balki shayton yig'inidirlar. Ruhning jamoatlarga aytayotgan gaplarini qulog'i bor kishi eshitsin. G'olib kelgan ikkinchi o'limdan hech bir zarar ko'rmaydi. Pergamdagi jamoatning farishtasiga yoz: o'tkir dudama qilich sohibi shunday deydi: sening ishlaringni bilaman. Shaytonning taxti bo'lgan joyda yashayotganingni bilaman. Mening nomimga ixlos qo'yding. Hatto orangizdagi sodiq shohidim Antipa shayton o'tirgan yerda shahid bo'lgan kunlarda ham sen menga bo'lgan iymoningdan qaytmading. Tiyatiradagi jamoatning farishtasiga yoz: ko'zlari otash alangasiday chaqnoq va oyoqlari yaltiroq misday porloq xudoning o'g'li shunday deydi: sening ishlaring, sevging, iymoning, fidoiliging va sabringni bilaman. Oxirgi ishlaring avvalgisidan ko'proq ekanini ham bilaman. Sardisdagi jamoatning farishtasiga yoz: xudoning 7 ruhiga va 7 yulduzga molik shunday deydi: sening ishlaringni bilaman. Sening go'yo tirik degan noming bor, ammo o'liksan. Bedor bo'l. O'lishga yuz tutmagan nimang qolgan bo'lsa, tuzatib qo'y. Sening ishlaring xudoyim oldida tugal emasligini aniqladim. Filadelfiyadagi jamoatning farishtasiga yoz: muqaddas va haq, Davudning kalitiga molik, ochganini hech kim bekita olmaydigan, bekitganini esa hech kim ocha olmaydigan zot shunday deydi: sening ishlaringni bilaman. Mana, oldingdagi eshikni ochdim. Uni hech kim bekita olmaydi. Senda kuch ko'p emas, ammo mening so'zimni saqlading. Nomimni inkor etmadi. Laodikiyadagi jamoatning farishtasiga yoz: amin. Ishonchli va haqiqiy shohid, Xudo yaratganlarning boshlig'i shunday deydi: sening ishlaringni bilaman. Sen na sovuq va na issiqsan. O, qani edi yo sovuq yo issiq bo'lsang? Sen issiq ham, sovuq ham emas, balki iliq bo'lganing uchun seni og'zimdan chiqarib yuboraman. Sen boyman, boyib ketdim, hech narsadan kam ko'stim yo'q deysan-u, ammo ayanchli, achinarli, qashshoq,
ko'r va yalang'och ekanligingni bilmaysan. Senga maslahat beraman. Boyishing uchun mendan o'tda toplangan oltin. Yalang'ochlik aybing ko'rinmasligi uchun oq kiyim. Ko'rishing uchun ko'zga surtadigan malham sotib ol. Men kimni sevsam, uning gunohini fosh qilaman va adabini beraman. Shunday ekan, g'ayratga kel va tavba qil. Mana, men eshik oldida turib taqillatyapman. Kimda kim ovozimni eshitib eshikni ochsa, men uning yoniga kiraman. Men u bilan, u men bilan kechki ovqatni baham ko'ramiz. G'olibga o'zim bilan birga taxtimda o'tirishni ato etaman. Chunki men ham g'olib kelib, otam bilan birga uning taxtida o'tirdim. Ruhning jamoatlarga aytayotgan gaplarini quloqi bor kishi eshitsin.